Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la akibatu lil muttakin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in siretlerini okuşa devam etmemiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hutbana eterken sözü de devam etti. Ey insanlar, elbette ayollarınızın sizlerinin üstünüzde hakları var. Albatta sizlarning ham ularning ustlarida haqlaringiz bor. Sizlar uchun ularning zimmasida siz yomon ko'rgan biron kishiga to'shaklaringizni bostirmaslik majburiyati bor. Fahsh qilmasliklari lozim. Agar ular sizlarga itoat qilmasalar, Alloh sizlarga ularga nasihat qilishga, ularni tark qilishingizga va achitmaydigan qilib urushingizga izin berdi. Mana ayol kishi agar eriga itoatsizlik qiladigan bo'lsa, nasihat qiladi. Agar nasihat kor qilmasa, joyini boshqa qiladi. Agar shunda ham agar bu itoatsizlikdan qaytmaydigan bo'lsa, ozor bermaydigan, achitmaydigan qilib uriladi. Ulamolar mana shu so'zni ta'rif etadiki, misvakka o'xshagan narsa bilan uradi deydi. Ya'ni maqsad bu urishdan maqsad unga bir aziyat berish, bir jarohat yetkazishlik emas. Mana shu misvak bilan urushlikdan ma'no shuki, xotin, ya'ni to'g'ri yo'lga qayt, insofga kel. Agar shunday qilmaydigan bo'lsang, buni bu yerga faqat taloq qoldi. Degan ma'noni bildirish uchun urushlik deganda faqatgina misvakka o'xshagan narsa bilan bir urushlik aytiladi. Islomga ayib qo'yadigan kishilar mana shu o'rinda mana ayol kishini urushlikka ruxsat berilgan islomda deb turib, bu ma'noni noto'g'ri tushunishadi, noto'g'ri bir talqin qilishadi. Demak, urushlikdan maqsad bu jonini olib qochishlik, ozor berishlik emas, balki unga, ya'ni xatarli chiziqqa kelib qolding degan narsani bildirib qo'yishlik xolos. Payg'ambarimiz davom ettilar, agar ular itoatsizlikni tark qilsalar, ular uchun sizning zimmangizda ma'ruf yo'l bilan rizqlari va kiyimlari majburiyati bor. Agar insofga qaytadigan bo'lsa, itoatsizlikdan bosh tortsa, avvalgi qilgan xayriyat yana davom etib ketishi kerak. Zero, siz ularni Allohning omonati bilan oldingiz. Ularning farzlarini Allohning kalimasi ila halol qilib oldingiz. Ayollar xususida Allohdan taqvo qilinglar, ularga yaxshi muomala qilinglar. Hajjatul Vado'da payg'ambarimiz bunchalik katta adatlik musulmonlar bilan jamlanyapti, oxirgi marta jamlanyapti. Mana shu o'rinda ayollarga qanday muomala qilishlik kerakligini payg'ambarimiz ta'lim berdi. Ya'ni muhim mavzulardan. Ayollarga yaxshi muomala qilishlik ayrim odamlar o'ylagandek bu zaiflikning alomati emas. Payg'ambarimiz aytganlar, "Xoyrukum xoyrukum lil ahliya va ana xoyrukum lil ahliya." Ichingizdagi eng yaxshilaringlar oilasiga, ayollariga yaxshi muomala qiladiganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam oilasiga eng go'zal muomala qilgan kishi bo'lgan. Demak, ayollarga degan payg'ambarimiz faqat karim axloq egalarigina yaxshi muomala qilishadi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu oldiga bir odam xalifa bo'lib turgan Umar ibn Xattob. Ayoli erigacha ovozini ko'tarib gapiradigan bo'ladi. Ayolidan shikoyat qilib keladi Umar ibn Xattob oldiga. Umar ibn Xattob eshigini oldiga kelsa, Umarning ayoli Umarga baqirayotganini eshitadi. Ko'rib turib, "Yo Alloh" deydi. Bu hammani qo'rqitayotgan, hammani shunday bir zip tiratib turgan Umarda ayoli ham baqirar ekan deb orqasiga qaytib ketyapsa, Umar ibn Xattob chiqib qoladi. "Nimaga keldingiz?" desa, "Ya bo'ldi, ishim tutdi" deydi. "Yo, aytoring, nimaga keldingiz?" deb ilhaq turib olganda aytadiki, "Men" deydi, "ayolimdan shikoyat qilib kelsam, sizni ayolingiz menigidan ham qattiq gapirar ekan sizga" dedi. "Sizni sabr qilganingizni ko'rib turib, men indamay ketyapman" deganida Umar ibn Xattob aytadiki, "Axir u menga ovqat pishirsa, xizmatimi qilsa, mana shuncha qilgan so'ziga sabr qilmaymanmi" dedi. Demak, ayollarga Umar ibn Xattobdek bo'lsa ham bir erkak sabr qilishligi, unga chiroyli muomala qilishligi lozim bo'lar ekan. Ayni shu kunlarda, ana shu zamonimizda shu tarbiya qizlarga ham, bolalarga ham berilmaganligi uchun yangi qurilayotgan oilalarda ko'plarini ajrashib ketayotganligini ko'rasiz. Qarasiz, bittasi bitta gapdan qolmagan. Demak, erkak kishi, musulmon erkak kishi ayollariga lutf bilan muomala qilishligi lozim bo'ladi. Payg'ambarimiz xutbasida davom ettilar: "Ey odamlar, albatta mu'minlar birodardirlar.
bir mu'minning boshqa mu'minga moli agar rozi bo'lmasa harom bo'ladi. Ulamolar aytadi, agar bitta misrakka o'xshagan narsasini norozi qilib oladigan bo'lsa ham harom bo'ladi. Shuning uchun o'ziniki bo'lmagan narsadan musulmon odam nihoyatda taqvo qilishli kerak. Payg'ambarimiz oxirgi aytayotgan xutbasida mana shu narsani ta'kidlab aytayapti. Misvogini ham rozi qilib olishli kerak. Payg'ambarimiz davom etdilar. Ogoh bo'lingiz, yetkizdimmi? Parvardigor o'zing guvoh bo'lgaysan. Mendan keyin dedi payg'ambarimiz, bir-birlaringizga qilich uradigan kofir bo'lib ketmanglar. La tarji'u ba'di kuffaron yadribu ba'dukum riqoba ba'd. Mendan keyin biringlar biringlarni bo'yninglarga qilich uradigan kofir yalanib ketmanglar dedi. Ya'ni musulmon musulmonga qilich ko'tarmasin dedi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Darhaqiqat men sizlarga bir narsani qoldirdimki, agar uni mahkam ushlasangiz, hech qachon adashmaysizlar. U Allohning kitobi. Ogoh bo'lingiz, yetkazdimmi? Parvardigor, o'zing guvoh bo'lgaysan. Ey odamlar, albatta Robbingiz yagonadir. Albatta otangiz birdir. Barchangiz odamdansiz, odam esa tuproqdandir. Allohning huzurida eng hurmatliingiz taqvodorroqlaringiz. Arabiyning ajamiydan afzalligi yo'q, faqatgina taqvo bilan dedi. Ya'ni bir insonni qaysi millat vakili bo'lishligi uni aziz yoki xorligini belgilamaydi. Arabni arab bo'lmagan kishilarda hech qanday afzalligi yo'q oldida. Faqatgina taqvo bilan. Qaysi millat vakili bo'lishlikdan qat'i nazar Allohdan ko'proq qo'rqayaptimi? Shu odam Allohga aziz. Siz bilan bizni bitta shu narsa tashvishga solish kerak. Allohning huzurida men azizmikanman? Alloh meni hurmatli deb sanarmikin? Mana shu narsa bizni qiziqtirsin. Boshqa azizlikni tashlash kerak emas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam millatchilikni islomda yo'q ekanligi mana shu xutbasida siz bilan bizga ma'lum qildi. Ogoh bo'lingiz. Yetkazdimmi? Parvardigor, o'zing guvoh bo'lgaysan. Shu yerda hozir bo'lganlar, hozir bo'lmaganlarga yetkazsin. Zero ba'zi yetkazuvchilar bo'ladiki, o'zidan ko'ra yaxshiroq anglaydigan kishilar yetkazadilar. Ey odamlar, Alloh taolo har bir merosxo'rga merosdagi nasibasini o'lchab taqsim qilib berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana shu o'rinda shariatda hamma hukmlarini emas, ayrim hukmlarini bayon qildiki, shu ayrim hukmlariga insonlar parvo qilmay, beparvo bo'ladida, keyin fasod tarqaydi. Demek ayrim shariy hukmlarni payg'ambarimiz mana shu joyda bayon qildi. Ey odamlar, Alloh har bir merosxo'rga merosdagi nasibasini o'lchab taqsim qilib berdi. Uning 3dan 1dan ortig'ini vasiyat qilish mumkin emas dedi payg'ambarimiz. Ya'ni bir odam o'zidan qolayotgan merosni kimgadir vasiyat qilmoqchi bo'lsa, haqqi bor. Faqat bu merosni 3dan 1ini vasiyat qila oladi. Qolganini qolgan merosxo'rlarga taqsim qilinadi. So'ngra payg'ambarimiz davom ettirdilar. Kim o'zining otasidan boshqaga nisbat qilsa, o'zining mavlosidan boshqani mavlo qilib olsa, mavlo degani bu masalan Abu Huzayfa roziyallohu anhu Salim roziyallohu anhuni ozod qilgan. Abu Huzayfa Salimni ozod qilgan. Shuning uchun Salim Abu Huzayfaning mavlosi deyilardi. Endi kim qaysi kishi o'zini mavlosi bo'lmagan kishiga mavlolikni da'vo qiladigan bo'lsa, bas unga Allohning farishtalarning va odamlarning hammalarini la'nati bo'ladi. Uning sarfi ham, adli ham qabul qilinmaydi. Ey odamlar, mendan so'ng payg'ambar yo'qdir. Sizlardan so'ng boshqa ummat yo'qdir. Bas Robbingizga ibodat qilingiz, 5 vaqt namozni o'qingiz, 1 oy ro'zangizni tutingiz, mollaringizning zakotini ko'ngildan chiqarib ado qilingiz, Robbingizning baytini haj qilingiz. Boshliqlaringizga itoat qilingiz, Robbingizning jannatiga daxil bo'lasiz. Payg'ambarimiz davom etdi. Sizlar men haqimda so'rarasizlar. O'shanda nima deb javob berasizlar? Musulmonlar, albatta yetkizganingizga, ado etganingizga va nasihat qilganingizga guvohlik beramiz deydi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ko'rsatkich barmoqlarini osmonga ko'tarib, so'ngra u bilan odamlarga ishora qilib, 3 bor Parvardigor o'zing guvoh bo'l, Parvardigor o'zing guvoh bo'l, Parvardigor o'zing guvoh bo'l dedi.
Peygamberimiz yelkesindeki omonatni yetkizdi. Ve Parvardigorini bunga guvoh qildi. 63 yillik ömrida 23 yil payg'ambar bo'lgan bo'lsa, 23 yillik mehnatini payg'ambarimiz nihoyasiga yetkazyapti. Shu bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam xutbasini nihoyasiga yetkazdi. Ulamolar aytadi, ayrimlari mana shu o'rinda deydi, ayrimlari boshqa o'rinda al-yawma akmaltu lakum dinakum va atmamtu alaykum ni'mati va raditu lakum al-islam dini oyati nozil bo'ldi. Bugun sizlarga diningizni komil qildim. Ne'matimni benuqson to'kis qilib berdim va sizlar uchun faqat islomni din qilib tanladim. Inna dina indallohi al-islam. Allohning huzurida faqatgina haq din bu islom. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haj qildi. 10-chi hijriy yil nihoyasiga yetdi. Shu haj bilan islom komil bo'ldi. Vahiyga hojat qolmadi. İslam kamil bo'ldi, vahiy to'xtadi, shariat to'liq bo'ldi, Qur'on kamil bo'ldi. Hajdan keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Madinaga qaytib keldi. Mana endi hijriy 11-yilga o'tdik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam Muharram oyida Madinaga yetib keldi. Safar oyida payg'ambarimiz qo'shin tayyorlashlikka buyurdi. Chunki Rum bilan bo'lgan ish hali nihoyasiga yetmagan edi. Rumga va Qastonga qarshi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'shin tayyorlashlikka buyurdi va bu qo'shin Falastindagi Balqoga borishlik kerak. Mana shu qo'shinga payg'ambarimiz Usoma ibn Zayd roziyallohu anhuni amir qilib tayinladi. Mana shu paytda Usoma roziyallohu anhu yoshi 18 yoki 20 edi. 18 yoshli yigitni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam kibor sahobalarni oddiy askar bo'lgan qo'shinga amir qilib tayinladi. 18 yosh. Musulmonlar mana shu qo'shin bilan chiqishlikka tayyorgarlik ko'rishni boshlashdi. Tunlarning birida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zining ozod qilgan qullaridan, mavlolaridan Abu Muvayhiba roziyallohu anhuga "Men Baqiyga chiqmoqchiman" dedi. Baqiy bilasizlar, mana payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning masjidining oldidagi qabriston. "Men Baqiyni ziyorat qilmoqchiman. Uning ahliga istig'for etmoqchiman" dedi. Abu Muvayhiba roziyallohu anhu hamrohligida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Baqiy qabristoniga chiqdi. So'ngra u qabristonning ahlidan bo'lgan musulmonlarning haqlariga duo qildi. So'ngra Abu Muvayhibaga qarab turib, "Ey Abu Muvayhiba" dedi. "Aqbalatil fitan. Fitnalar keladi" dedi. So'ngra payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qabriston tomonga o'girilib turib, qabriston ahllariga qarab, "Sizlarning turgan hollaringiz xush bo'lsin. Biri boshqasini tortib keladigan fitnalar bostirib kelmoqda" dedi. Ya'ni shunday bir fitnalar bo'ladiki, qabrda yotganlar bu fitnadan omonda, ularning holati xush bo'lsin ularga dedi. So'ngra payg'ambarimiz, "Ey Abu Muvayhiba" dedi. "Menga ixtiyor berildi" dedi. "Dunyo xazinalari va unda abadiy qolib, keyin jannatga kirishlik yoki Robbimning huzurini tanlab jannatga ketishlik" dedi. Hozir payg'ambarimiz tanlaydi. Birinchi ixtiyor. Dunyoda hamma xazinalar payg'ambarimiz qo'lida bo'ladi. Abadiy yashaydi qiyomatgacha, keyin jannatga kiradi. Ikkinchi taklif. Robbisini huzurini hozir tanlaydi, keyin jannatga kiradi. Payg'ambarimiz aytganlar, har bir payg'ambarga dunyodan ketishligida ixtiyor berilgan. Qolasizmi, ketasizmi? Ajib, hech qaysi payg'ambar tanlamagan ekan dunyoda qolishdi. Abu Muvayhiba roziyallohu anhu, "Yo Rasululloh, bizni tanlang bizni" degan ekan. Ya'ni biz bilan qoling degan ekan. Modomiki dunyo xazinalari qo'lingizda bo'lsa, hukm qo'lingizda bo'lsa, qiyomatgacha yashasangiz, keyin yana jannatga kiradigan bo'lsangiz, bundan katta qanaqa xayriyat bor? Bizni tanlang ya Rasululloh, biz bilan qoling" degan ekan. Lekin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu oxiratni ixtiyor qilishligi bilan, oxiratni ixtiyor qildi payg'ambarimiz. Shu bilan ham siz bilan bizga dars berdi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Yo'q" dedi. "Bal liqo robbi val janna" dedi. "Robbimga yo'liqish va jannatni" dedi payg'ambarimiz tanladi. Rasulullohning qalbi Alloh azza va jallaning muhabbati bilan to'lib toshgan edi. Agar siz bilan bizga buni ixtiyor bersa nima qilardi ekan?
kalbi Allah'ın muhabbeti bilen, unga bo'lgan shavq bilan to'lgan kishi bu narsalarni bittasiga qaramaydi. Bu narsalarda qadr bo'lmaydi. Qalbi haqiqiy Allohning muhabbati bilan to'lgan kishi dunyodan tezroq ketishligini kutadi. Shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam vafotni tanlashligi bilan siz bilan bizga ta'lim beryaptiki, ey ummat, agar sizlarga dunyoda abadiy qolishlik, dunyo xazinalari, keyin jannat taklif qilganda ham ketishlikni ixtiyor qilaveringlar deyapti. Bizga-yu bunaqa taklif bo'lmaydi. Agar shunaqa bo'lganda ham oxirat yaxshiroq. Walal akhiratu khayrun laka minal ula. Ey Muhammad alayhisalom, oxirat bu dunyodan sizga yaxshiroq. Walal akhiratu khayrun va abqa. Oxirat ham yaxshiroq, ham boqiyroq deyapti Alloh taolo. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vafoti ham siz bilan bizga dars bo'ldiki, shunaqa ixtiyor bizga berilganda ham biz oxiratni tanlashligimiz kerak bo'ladi. To'g'rida, birodarlar, 100 yildan avval, 100 yil avval bu yerda o'tirganlardan kim bor edi? 100 yildan keyin shu yerda o'tirganlardan birortamiz qolamizmi? Bir kelib ketadigan odamlar ekanmiz-da. Nimani olib ketamiz o'zimiz bilan? Aqulu qawli hada va astagfirullohi li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.